Ana Gentra bacham sizlarki. Qaymi? Sizlar olib berdim men. Maza qilib yaxshi kunlaringizni ayirib, ko'chalar changi yuringlar bachalar. Rahmat dada. Dada, aravangizni oling, chiqib ketaylik. Mana qarava. Cobaltingizni aytyapman. Ibonangim sen endi Cobalt arava berdimmi? Ha, endi Gentrani yonida u Cobaltchangiz aravada, oling. Men senga Gentra olib berib, holi o'zimga dushman orttirdimmi? Ey, Gentrani Cobalt orqasidan olganman. Tushundingmi? Hay dada, aravani arava deydi-da. Yana bir marta arava deysang. Arava. K K O O B B A A L L T. T. Nima degani? Arava. Dada, nima u? Balon-ku ko'rmayapsan. Qanaqa balon? Bas baloni. Zo'r balon bu. Ko'pilchaga qo'yish olib keldim. Zo'r probeg beradi. 200% sifat nazoratda. Birinchi rezina texnika zavodida ishlab chiqariladi. Zo'r xizmat qilib beradi. Umuman yirtilmaydi bu balon. Endi bu balon aravaga yarashmaydi-da, Gentraga qo'yish kerak-da uni. Sen otur aytdim. Cobalt aravasi demadi. Dada, Gentram qani mani? Gentrang sotdim-da mana o'rniga velik oldim. Mana, ana shuni aytasan. E, hazillashyapsizmi? Hazillashayotganim yo'q. Sen Gentrani ko'tara olmaykaning. Haydamasan qaytib Gentra, tushundingmi? Velik haydaysan. Ha, bo'lmasa bo'ladi velik bo'lsa ham. Zato arava emas-ku.